بسم الله الرحمن الرحيم الله үчүн бажарылган амал зоя кетмас. Набави қиссалар туркумидан. Саҳиҳул Бухорида Абу Хурайра разияллоҳу анҳу Расулуллоҳ соллаллоҳу алайҳи ва салламдан ривоят қилган ибратли қиссалардан бирида шундай деилади. Ўтган умматлардан бўлган бир муъмин киши кечалардан бирида бир муҳтожга Аллоҳ учун садақа қилди. Аммо у муҳтож деб ўйлаган инсон ўғри эканлигини билмади. Тонг отгач одамлар келиб-келиб ўғрига садақа қилибди я деб ким нима ниятда ва қай ҳолатда садақа қилганини билмастан маломат қила кетдилар. Садақа соҳиби эса: "Эй Аллоҳ, барча ҳамду санолар ягона ўзинг учундир. Мен яна бошқатдан садақа қиламан", деди ва кеч киргач ният қилган садақасини ташқи кўринишидан ҳожатманд бўлган бир аёлнинг қўлига берди. Кейин билса, у зинокор экан. Одамлар яна садақа беруучи ҳолини билмай туриб, унга ғойибона маломат тошларини ота бошладилар. Фоҳишага ҳам садақа берадими одам деган? Эҳсон қилишни суйган бу инсон яна Аллоҳга дуо қилиб: "Эй Парвардигор, сенга ҳамду санолар бўлсин. Садақамни зинокор аёлга бериб қўйибман. Энди яна бошқатдан boshqa bir odamga sadaqa beraman", dedi. Tunda ko'chaga chiqib, yana bir muhtoj deb o'ylagan insonga o'z sadaqasini topshirdi. Lekin u o'ziga to'q boy ekan. Xaloyiq tong otganda unga yana malomatlarini yog'dirdilar. "Boy vachchaga sadaqa beribdi ya?" Qo'lidan kelganicha muhtojlarni izlab ularga yordam berishga harakat qilgan bu mu'min kishi biroz siqilgan bo'lsa ham Allohga hamd aytishdan to'xtamadi. So'ng o'sha kecha tush ko'rdi. Tushida unga bir farishta Alloh huzuridan xushxabar olib kelib shunday dedi: "Bergan sadaqalaring qabul bo'ldi. O'g'riga bergan sadaqang shoyat uning o'g'rilik qilishdan to'xtashiga sabab bo'lar. Zinokorga bergan sadaqang tufayli shoyat u ayol iffatli bo'lar. Boyga bergan sadaqang esa uning sendan ibrat olishiga, Alloh bergan boyliklaridan xayr ihson qilishiga sabab bo'lar." Qissadan olinadigan foydalar. Ushbu nabaviy qissadan quyidagi foydalarni o'rganamiz. Birinchi foyda: mu'min kishi doimo xolis niyat bilan solih amallar qilib yashaydi. Malomatchilarning malomatidan qo'rqmaydi. U odamlarning gap-so'zini deb yaxshiliklarini to'xtatib qo'ymaydi. Ikkinchi foyda: dinimiz hech bir insonga toqatidan ortiq vazifa yuklamaydi. Yordamga muhtoj ekanligi zohir bo'lib turganlarga qurbi yetgan kishilar yordam beraverishlari kerak. Garchi ba'zi insonlarning ichi asl holati boshqacha bo'lsa ham. Uchinchi foyda: sadaqa qilmoqchi bo'lgan ahli xayrlar imkon qadar haqiqatdan ham sadaqaga muhtoj bo'lgan insonlarni qidirishlari lozim. Biroq bu borada ham chuqur ketib qolish yaxshi emas. 4-chi foyda: yaxshi tush mu'min kishining Allohdan bo'lgan umidini kuchaytiradi. Biroq unga to'la ishonib qolish joiz emas. Bu mavzuni ahli sunna ulamolari e'tiqod va fiqh kitoblarida batafsil bayon qilganlar. Imom Ahmad ham aytadilarki, mu'min kishi yaxshi tushdan xursand bo'ladi, ammo unga aldanib qolmaydi. 5-foyda:
odamlar orasida keng tarqalgan gunohlardan biri g'iybatdir. Birovlarni bilib-bilmasdan g'iybat qilish juda oson. Ammo gunohi juda ham og'irdir. Allohu a'lam. Mehribon Parvardigorimizdan dillarimiz, tillarimiz va amallarimizni isloh etishga muvaffaq aylashini so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.